Bugungi videoda biz bir Mardino krokodili. Nimada biz hozir qaysiga kirdik? Sonlashib qo'ying, Jahongir. Ha. Biz ikkalamiz bitta uyda rivojlantiramiz, e? Lekin afsuski do'stlar, men tomog'im og'riyapti. Ha, to'g'ri. Ovozini biling sizlar. To'g'ri. Odatda har kuni bizlarni o'zi biz bitta bor o'zi yutoladigan, hamda ikkita, yo'q, uchta. Ikkita. Ha, ikkita. Bittasi avval Bilik, ya'ni Javohir, a ikkinchisi o'sha chishqoqman, o'shani biladi. Kim edi isming, aytib? Jahongir. Ha, to'g'ri. Jahongir bu xo'cha. Yo, bu chichqoq. E, bo'pti, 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 qizim. Ну, bolalar qaytgancha, ну, videoga obuna qilmay like bosing. Men nimagadir qiziqqan. Videoga like Qara, bosinglar, bolalar, bu ana narsa suvlar ekan, bolalar. Nimada sovg'a. 2 minut, agar 2 minut o'ynasak, sovg'a beriladi bizga. Buni qara. Senda bormi? Lucky Block bor-ku Minecraftdagi. O'sha. Lucky. Minecraft. Да, to'g'ri, Minecraftni ham qo'shib berganman deyman. Pulni ham bor. Pulni qayerda qo'yib ko'rib turadi demoqchi edim. Pul yetib qolar, ekan. Biz uyga biz faqat pulga ishlaymiz. Keyin siz uyga, to'g'rimi? Bolalar, agar uyda 15 minutda ko'p olib bo'lganda, meni batasi nima o'sha bo'lmayapti. O'shaning uchun 15 minutda ko'p video ololmayman. Noaniq kunlar. Olamiz do'stlar, sizlar uchun olamiz. Da, Ko'proq like, olamiz. Lekin agar obuna bo'lsa obunachilar. Da, ko'proq like yig'ing sizlar va obuna bo'lib qo'ying. Да, to'g'ri. Biz hamma 15 minutdan Biz ko'p mana shu oyning oxirigacha 400 ta bo'lishimiz kerak. Да, to'g'ri. Uytibgina, короче, biz, ну, ikkalamiz sherikmiz Jahongir bilan, to'g'rimi? Да. E, o'zbekmisan? Да. Yes. E, блин, мысли. Ingliz tili. Yo'q, men qanday sen? O, молодец, Jahon. Meni birinchi boshladi u крыса. O, eshik qo'yish kerak, Jahon, ikkalamiz birdamga eshik qo'yishimiz kerak. Bor bitta 1000, 1,5 ming, 1,5 millionda olma. Nega? Но o'rtamizda chiziq bo'lib qolar keyin. Ha. Ani kirolmaymiz bir-birimizga. Kira olamiz, bo'lib qolamiz. Bola, ko'ryapsan? Eshikni ochib qo'ysak bo'ladi? Eshik mana shu yerdan kirolmaymiz, mana shu yerdan kiramiz. Yo'q, baribir, yo'q, eshikni ochib qo'ysak bo'ladi. 40 minutdan keyin, No, 40 Qalbaki sekunddan keyin. O, men uyimni sal bo'lsam chiroylashtirib. Necha onam bo'lsam bo'ladi. O'rdim 1 millionga. Ma'lumotni krokodillar qocha, ularning o'zi qolyapti bor ekan, a? Ikkinchi qavat ochyapman men. Dangal. Zina qo'yaman. Bolalar, ko't ko'ryapsan, bizdan oldinlashib ketdi. Jahon, ozroq kutay. Bir bilan pulni so'ra. Uninggacha ana senga aylanib beraymi? Oson bo'ladi, endi olib ko'rchi. Olib ko'rda. Puling qancha? Oldim, oldim. Sovg'ani olmadimmi? Men olib qo'ydim. Bo'lar, ana sovg'ani olib qo'yibdi. Nima berdi? Tez yugurgich. Ana endi u tez yugura oladi. Ular menga sakrash bersin, boshqa uyga o't. U ikkinchi qavat emas. U menga zina qurib beribsan, ey, rahmat dedi. Men ham yo'q. Bolalar, крыса bizdan oldin boshladi, o'shaning uchun. Oldin kirdim. Yo'q, bu yo'q. Otasi bu. Biz shuncha bo'ldi. Bu qayerda? Boring lan. Bolalar, keyin telefon zaryadkasi 11%. А так video necha to'qib? 4 minutlik video o'tdi. Ha. Jahon, anaga olaymikan, 1 millionga. Menda eshik paydo bo'lmaydimikan? Bobur, o'lib qolsang lekin bunaqa narsalarni yo'qotib qoladi. O, men bunaqa ochdim. Qara, menikini ol. Bunaqa. U suyuqlik bilan damlama. Bitta narsa ochdim. Ne? Damlama. Ikkinchisi nima ekan? Damlama. Ichkining damlamani. Bunaqa ekan? Shuyoqqa tez yugurasan. Tez yugurasan. Seni och. Seni nima ekan? A, bo'ldi. 4,5, 4,5ga ochdingmi? И ko'p qoldim. Menga ham bari tez yuguradigan. Haddan ziyod tez yuguraman men. Flesh bo'lib ketdim. O, ochdim. Agar o'lsak, bir team bo'ladi, yoshlar. Jahon aka eshikni ham ochib qo'ygan ma'qul. Bobur, shilani olib qo'y, shila kerakmas. Mana. Ochish kerak. Uy, Bobur, bir-birimizga yuz ko'tarmaymiz. Nimaga? Yotgan. İyi, o'talamiz ekan, o'talamiz ekan. Tushunsan. Birov, boshqa birov o'tolmaydi. Mana olmaylik, bolalar. Men eshikka aylandim. Eshik ochdim. Bir kishi kirdi. Men ham qo'yay. Ha, men ham eshik qildim. Bormi eshik? O'tib bo'ladi. O't bo'ladi ekan. Mana eshik qo'ysa bo'ladi ekan eshik. Mana. Ikkoving eshik ochib qo'ying. O'tib bo'ladi. Ancha qonlashtirdim. Men o'tib bo'lyaptimi? Zanjir qo'ydim. Shunisi yaxshi ekan, o'tib bo'ladigan. Aytgancha, bu yerdan beri bizni bir kishi tomosha qilib o'tiribdi. Salomlashib qo'ying, biz ko'rib o'zasizlar. Короче, Johrik. Salomlashing, hali salomlash. Hamzon do'stlar, bugun sizlar bilan Jasur. Jasur. Jazir qanaqa jazir javob? Sumkasi bor, Jasur. Javohir. Ha, to'g'ri, javob. Kim? Javohir. Bolalar, agar obuna bo'lmaganlar, Men tomog'im ishib ketdi. To'g'ri. Yolg'on. Ya, Jahon, qani? Sen ana uyga kira olmakan. Lazeringdan. Sen ham menga kirdi. Bolalar, bizning bitta eng injiq keldi. Ha, tekman. Mana ukam uyam, ikkalasi ham Javohir ham Zuhriddin ham ukam. Salomlashib qo'y. To'g'ri, ikkalamizni ham ismimiz yigitamiz. Lekin Jamol Jasid. Bo'pti. U men hukmdor toj sotib oldim. Tojim bor. Sening ham tojing bormi? Qani? Mana men. Qara. Chiqqa ismi bormi toj? Menga qara. Ko'rsanmi uni? Azash o'z bipaska beriladi. Oh, keyin bilet olaman ekan dedi. Hatto kuchi yosh ko'z narsa qolmabdi-ku. Keyin nima ochaman? Menda pastda kuchayadigan narsa qolmadi, tepada chiqibdi. Tepa, voy, ata, tepa ochilganmidi? O'tib bo'lmayapti sen tarafga. Nimaga? Bilmadim. Jaraklansa birdaniga chiqyapti. Tepa deyishmayapti. Seni bir yerda ikkita. Voy. Hatto lekin menga u yoqdi. Bolalar, agar yo'q. Bolalar, agar bolalar ikkinchi qism ham albatta YouTube kanalimizda bo'ladi. To'g'rimi, Jahongir? Da. Afsuski, uni oxirigacha kuchaymizmi, Jahon, nima deysan? Unda 4 ta qismcha bo'lib ketsa kerak, a? To'g'rimi? Da. Sen bir oydan dalasam oshasini bilmaysan, qanaqa? Da. Bir sarma bilan shunday, da. Yes. Da. Ularga qachon kiramiz? Barbarino krokodillar. Oldinda. O'lmaysan, qo'rqma, Jahon, o'lmaysan. O'lsang men yaxshi bo'lardi. Okey, kirgizib yuborasizmi? Okey. Jahon, sen eshikni bemalol kira olaman. Yo'q, ranglardan bir flesh qilib. Okey, kirgizib yuboray. Okey. Keyin nereye kirsam ekan? Kirgizib. Bo'rga. O'lib ketdim. Bolalar, qayerdasan? Amba bu, amba, amba, amba. Jonlar. Odamning uyida. Alo. O'zi ochiq ekan, to'g'rimi? Jon ko'r, o'zi ochiq ekan uyi. To'g'rimi? Odam bormi? Yana oltinchi qavatgacha bor. Hech jon kirib bo'lmayapti. Jon kirib bo'lmayapti, boshida indamadi. Pastga yurib turib. Sariqdan o'tib ketdingmi? Sariqgacha bor. Bolalar, men kirolmayapman. Bormi? Hamma narsa ochib tashladi. Yo'q, eshik ochiq ekan. Eshik ochiq ekan. Bolalar, eshik ochiq ekan. O'yindan chiqib ketmasdan. Nima o'zimniki? Yo'q, bolalar, shuni qaranglar. 18, 19 Do'stlar, cho'zilganda. Siyoh rang senmi? Bular yo'q. Raz yashilligasan. Kerak narsalar, surku. Men kal bo'lib qoldim. Yo'q. Voy, tepadan bekor sakrabman. Jon, sen tepadan sakraganmiding? Nima qildim? Jimay. Bolalar, videoga like obuna bo'ling. Bolalar, videoga qancha tez obuna hamda like bossangiz, keyingi qism ham shunchalik darajada tez chiqadi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri, ham video chiqaramiz. Atak Zuhriddin aka, ovozing hamma eshitiladi hali u. Qayerdasan? Darrov 12 ta bo'ldi. Yig'ilib keting, 12 ta. Menda ham 12 kilo. Yo'q, uncha kuchayib qo'ydi. Yo'q, bilib. Men vaqtda yurgan 13 ga umuman zo'r narsaga ishlatashaman men. Cho'rgini kesin bor. Ha, voy, nima qildim? Yo'q, qayerdan oldingmi? Qasini? Ko'ksiyada. Qani? Ko'ksiyada o'tirsin. Ha, nervoy, bitim yurilgan. Zotda ko'rasan, seni tez kuchayib ko'rasan, maqtanish kerak. I pullarim ko'p. Bobur 29 ga bo'ldi. Men o'laman deganim bo'lar. Atak nasib qilmagan ekan. Ko'k shlem kiyib oldingmi sen menga? O'rsin. Bobur bu bilan sen yo'l ketdi. Bor, meni oldimga kel. Yo'q, bobo, bobo. Ish ahvolim, nima ahvol? Bo'lar. Ishtakka. Nol. Juda kuchli ekan. Bolalar, o'yin yaxshi tarafi ikki ishlab qolar ekan. Nima narsa xohlasam bo'lar ekan. O'lib qoldim. Bir tiyinga qimmat narsalarni menga qizg'anadi. Nima qilar ekan endi? Bobur, seni sariq shlyapa bormi? Menda bor. Meniki senikida kuchlisi bor. Ekan. Yo'q, 46 ga. 46 ga. 46 ga? Qani? Bolalar, video ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. Bot xayrlashak. Hammaga xayr, bolalar, ikkinchi qism YouTube kanalimning oldi bo'ladi. Barchaga xayr, bolalar, videoga like va obuna bo'ling. Ну, а так hammaga xayr. Ikkinchi.